Assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan obunachilar, yaxshimisiz, charchamasdan sizlar. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Kuntepa bozoridan video qilyapmiz aka. Mana shu molimiz zudlik bilan sotiladi aka. Aka, mol necha pul qilishyapti aka? Assalomu alaykum. Yurtdoshlar, charchamasdan, yaxshimisizlar, charchamasdan. Bugun Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Kuntepa bozoridan mana video qilyapmiz akalar. Mana shu molimiz zudlik bilan sotiladi. Aka, bu molimiz bolasi nima, sigirmi? Bolasi novvoz. Bolasi novvoz. Ha? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Qancha sut beryapti aka? Sutlar 3 kunlik bolasi. 3 kunlik bo'ldi, ha. Narxlar necha pul deyapsiz aka? Bozor 22 qildi, qo'shilsa beriladi. 22 qildi, qo'shilsa beriladi. Kami bormi aka, доставка? Доставка qilib beraveramiz. Доставка qilib beraveramiz. Bo'ldi aka, voy mana. Akalar, to'g'ri, zudlik bilan sotiladi aka. Birinchi qorin. Birinchi qorin aka. Bolasi 3 kunlik, 3 kunlik aka, novvoz ekan akalar. Yozib so'rasizlar, xudo xohlasa. Olgan odam o'rinmay oladi. Доставка miz bor aka, yetkazib berar ekanmiz aka. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar aka. Nomer ayta olasizmi aka? 99lik. 99lik 406 406 43 41. 43 41. Akalar, aloqaga ko'rasizlar. Sog' bo'linglar.